O'zbekiston milliy jamoasi noyabr oyidagi yig'ining 2-kungi mashg'ulotlarini o'tkazdi. Bugundan Yevropa maydonlarida to'p tepayotgan legionerlarimiz mashg'ulotlarga qo'shildi. Birinchi navbatda shuni aytamanki, Gruziya terma jamoasi Yevropaga kiradi. O'shaning uchun kuchli raqiblardan bittasi. Yaxshi futbolchilarga ega. Biz uchun juda ham foydali o'yinlardan biri bo'ladi. Faoliyatingizda gol seriyalar ko'p bo'lgan, lekin mana oxirgi o'yinda Romada gol urishga muvaffaq bo'ldingiz. Bu endi yana golli seriyalar boshlanishini desa bo'ladimi? Endi hammasi Xudodan ko'ramiz, harakat qilamiz, har doim gol urishchi maydonga chiqamiz. Chiqqanman. Shuning uchun undan beri harakat qilaman ko'proq gol urish. Murabbiy haqida nima deya olasiz? Yangi murabbiy. Ha, mistermi? Yaxshi, hammasi o'zi ancha bolalar bilan ham chiqishib oldik. Hozir faqat tayyorgarlik, trenirovkalar ham ancha qiziq. Yerdaniyaga qarshi o'yin muammolarimiz to'liq ochib berdi deyishimiz mumkinmi? Da, unaqa demagan bo'lardim, chunki u yerda yetarlicha undan tashqari muammolar ham, futboldan tashqari muammolar ham bo'ldi deb o'ylayman. O'shani vaziga eng yaxshi o'yinlarimizdan birini ko'rsatolmadik, to'g'ri. Lekin undan kerakli xatolar albatta olamiz. Hozir shu aniq aytamanki, Gruziya bilan umuman boshqacha o'yin bo'ladi. Umuman da ham, klubda ham Yevropali tajribali mutaxassis xolosida to'p tepyapsiz. O'xshashlik va farqli jihatlari qayerda? Oxirgi savol. Endi hamma murabbiyning o'zini o'yin uslubi bor. Albatta farq bor, katta. Lekin terma jamoada terma jamoa uchun, klubda klub uchun harakat qilamiz. Avvalambor assalomu alaykum. Mana yangi zbordi, yangi tayyorgarlik jarayonini boshlab oldik, alhamdulillah. Yangi bosh murabbiy ostidagi o'zi 3-chi yig'ilishimiz. Biz ko'proq o'sha yangi murabbiyni stilini, yangi sxemasini o'rganish jarayonidamiz. Inshaalloh, men o'ylashimcha bu murabbiy juda ham qattiq qo'l. Bizga o'sha agressivniroq futbol o'ynashni ko'proq e'tibor qaratayapti. Inshaalloh bosqichma bosqich o'rganib boryapmiz. Xudo xolosa
terma jamoani eng maksimal optimal sport formasiga o'sha maksimal eng yuqori pog'onaga olib chiqishga harakat qilamiz. Muhit qanaqa terma jamoada? Muhit ajoyib, yangi bolalar, yangi murabbiy baribir. Bolalarni o'sha yangi murabbiy ostida baribir bo'lgan yaxshiroq bo'ldi, chunki bolalarga ham o'sha narsa butun futbolga ta'sir qilish. O'zimiz futbol oxirgi yillar juda ham pastga qarab ketdi. O'shaning uchun mana shunaqa yangi murabbiy kelgani, o'sha o'zgarishlar bo'layotgani futbolchilarga ham katta ishonch beradi, katta duh beradi. Shuni ostida ishlayapmiz inshaalloh. Yerdaniga qarshi o'yinda o'sha markazda ko'p xatolar kuzatildi, bo'shliqlar bo'ldi. Shu bo'yicha ham ish olib boryaptimi va murabbiy bu borada nimalar dedi jamoaga? Albatta siz ham pozitsiyangizda. Markazda yarim markazda xatolar bo'ldi. Bo'shliqlar kuzatildi, 3-0 yutqizdik har holda va himoyada muammolar borligini anglatadi. O'yindan keyin aytdiki, hali o'yinni ko'rib chiqmadik, endi yig'ildik. O'sha o'yinda ham ko'rib chiqib xatolar ustida ish olib boramiz dedi, lekin asosiy aytgan murabbiyni gapi biz baribir o'zbek futboliga o'sha chiroyliroq futbol o'ynashga, ko'proq pas bilan, to'p bilan muomala qilishga harakat qilamiz. Murabbiy aytdiki, unaqa qilmasak ham rezultatliroq futbol o'ynashimiz kerak. O'sha yaxshiroq himoyalansak, oldida atakada, hujumda gol uramiz degan maqsadda aytdi. Biz oldinda yaxshiroq harakat qilishga harakat qilyapmiz, lekin himoyada ko'proq bo'sh zonalarda hujumga o'tganingizdan keyin xohlaysizmi yo'qmi bo'sh zonalar ochiladi. O'shalar ko'p ochilib qoldi, o'shanda gol o'tkazib yubordik. Lekin endi harakat qilamizki, o'sha birinchi o'rinda himoyaga yaxshiroq e'tibor qaratish kerak. Shunda yaxshiroq bo'ladi. Rahmat, omad tilaymiz. Thank you.